Xitoy mi aka? Bu Xitoymi, italyan samisisini. Ha, hammasi 130 000 dan. Bitta rulon necha qora chiqadi? 2190 000 sotilgan mana buni. Nechta xolisiz bor? Biz ko'pchilikda 4 mramor. U 90 000 dan boshlanadi, 150 000 gacha. 90 000 dan boshlanadi, 150 000 gacha. Boshiga 85 000 dan xonalarimizni ko'rsatdim do'stlar. Adashmanglar, Jahongir ukamiz xizmatda bo'ladi. Jahongir, qo'l ko'tarib qo'y. 85 000 dan do'stlar, odam boshiga. Mana 4 talik joy do'stlar. Mana televizor bilan do'stlar. E, 85 000 xonamizni dushlari mana addinli bo'ladi do'stlar. Toshkent bo'yicha eng arzon, eng sifatli mehmonxona. Kelaverasizlar. Ha do'stlar, assalomu alaykum. Shu bahona bir aboy narxlarini ko'rsatib o'tayina. Nima deysizlar? O'rizorda aboylar qatoriga o'tdim va do'stlar qo'ldan kelgancha eng arzonlarini ko'rsatib o'tishga harakat qilaman. Like podpiskani bosinglar do'stlar. Bo'lmasa sekin biz obzorimizni boshladik. Yo'limizda. Ha, assalomu alaykum. 170 mingmi? Bu qanaqa bo'y edi? 170 mingmi? Sizdanmi aka aboy? Ammo 130 000 ekan. Bitta ruloni 130 000 da, to'g'rimi? Bir aylanib ko'rayman, nima gaplar ekan. Bu 130 000 qaysi birlar ekan? Mana shu qator. 10 metr 10 kvadrat chiqadi. Bitta mancha одна тоннила. 180 190. 180 190. Bu yerda ham bor ekan. Bular skitga bo'lgan. 160 000 dan ekan. 160 000 dan Xitoy super nosh avlarimiz. Xitoyda avion bo'lgan uchun narxni skitga tushirganmiz. Nechta xolisiz bor? Zo'r narx qilib bersangiz, nomeringizni qo'yib qo'yaman. Mana shuni o'qing. 500 ta pitsa skitga tushiradi. Ha. Bizda qancha xolisiz karsiyasi bor degan. Ha. Xitoy super nosh avlar. Xitoy super nosh. Qani buni abraziyasi bormi ichkarida? Abraziyasi bor. Xolisiz yo'q, ochib ko'rsangiz hamma variant. Endi bu yerda o'tib qo'y, ichkariga nazgina qimmatroq. Ana 160 000 so'm, bitta 160 000 o'rgan taksisi qanaqa? Qalini? Xitoy. Xitoy mahsulot. Xitoydan chiqadi, italyanski dizaynda bo'ladi. Italyanski dizaynda. Ichkaridagi do'kon kimdan? Dizayner. Qani bir. Lekin og'a, cho'tki narxi aytsangiz, nomeringiz konkretni qo'yaman, obunachilar keladi. Chunki biz kanalda faqat ana nima deydi? Ko'rganman, xush etibsiz. Ha, ana tanir ekansiz. Vaybda do'kon ko'rsam, yo'q, biz videoga olish mumkin emas. Unda men aytdim, tayyor reklama kelgan, reklama qildirib yubormaysanmi shu bahona? Ko'pchilik ko'rsa, mana buni. Mana. O 130 000 Xitoy mahsulotlari. 130 000 dan, do'stlar, ko'ringlar qani? Yo'qsa Xitoyniki 100% super mo'ysha bo'ldi. Ha. Xolisiz ochiq rangi bor, xolisiz to'qroq ranglari bor, Xitoy xolisi. Ana. Boya ko'rsatganingiz 160 eng arzon variant. Super mashina eng arzonchi variant. Endi bundan arzonchi variantlar bor, faqat o'zimizdan chiqqan mahsulot. Ha, necha pul ular qani? Bularni olib 120 000 qilib beramiz. Toshkentga chiqqan variantlar. Mana bular. Bitta variant bor. Adna tonillarimiz bor. Adna ton, mana Toshkentdan chiqyapti. Toshkentga chiqqan o'zimizdan mahsulot. Mana mana bular ekan hozir. Toshkentdagi ham zo'ra unaqang. Qancha yaxshi. Texnologiya. Qanchasi ham yaxshi, gullari ham yabishni yaxshi chiqaradi. Nech puldan dedingiz bu? 120 000 dan. Xo'p, 120 000 dan 160, 170 ning qanaqa variantlar bor? Kim mana qanday tonnalarimiz bor, xolis. Men uchun qaysi sifatli yaxshi super mo'ysha bo'ladi. 180 000 dan qilib beramiz. Sizniki. 180 000 dan mana do'stlar, qaranglar. Atachento variant. Atachento variant. Xitoy ya? Xitoy o'kin. Mana. Mana kaskina bor, navigatorasi. Aha. 2024 trendga chiqqan. 2024. Do'stlar, agar videomiz kachisvasi sizlarga yaxshi bo'lmayotgan bo'lsa, qaranglar. Kamera yaxshi oladi. Nastroykasi kirasizlar, kachisi degan joyi bor. O'shani 720 bo'lsa, 1080 HD ga ko'paytirib, qo'y nastroykasi to'g'risida tiniq ko'rsatadi. Aboyda ham mana tiniq ko'rishlaring mumkin. Zo'r ekan-a? Narxi necha puldan? 195 ming dan. Ana. Plus 95 000. Mana mana bu yengil. Bu variantimiz yengil. Keling, o'kesa. Mana sizga zo'r chiqdi, xudo xolisa. Agar ko'rinmayora bagajlar nasib qilamiz, mana mana. Batareya bor. Atachento, ha? Atachento bo'ladi. Ana.
Neçə puldan bular? 2-3 qoyan gəlir. 190 min çıxır. 190 mindən dostlar. Bana görünlər. 190 mindən. Ən qımmat, ən zorlar neçə puldan? Ən qımmatları rasistə bu hesablanır. Deməli 5 min dolar hesablanır. Neçə puldan bular? 40 min çıxır. Mənanı köpçülüyü bir apiskə var qalıyım deyir. Yəni scrolling artıq qalıyır deyir. 200 40 min. 240 min də. Mana. Mənimlə baxın hansınız. Yəni parakanski variant başqaçılar var. 180 min. Buru 80 min. İtalyanski atacentolardan varmı? Atacentolar. Mana. Xo'p, xullas kanal nomidan like bosib kelsa, arzon qilib beraveramiz. Nomeringiz ayting. 93lik. 007 79. Xo'p, vizitkangiz bormi? Bor. Qani, vizitkangiz bo'lsa, bitta rasm tushirib olamiz-da, sekin darshi ko'rib chiqaveramiz. Mana. Kim ismingiz? Atxan. B blok 2-etaj do'stlar, magazin 50 bor. Kelaverasizlar. Bo'l, ishingizga omad og'a. Charchamang, sog' bo'ling. Xo'p. Mana do'stlar, ko'ringlar. Yana abuylar ko'rsatib o'tamiz. Salon, nech pul ekan aka eng arzon abuylaringiz? 120 ming. Qaysilar aka? Bitta ko'rsak bo'ladimi? Aga siz ustami? Yo'q. Ustamasmi? Hozir moda mana shu atachentolar. Necha puldan bo'lgan atachentolar aka? 190 ming. Toza. Necha kvadratli bu? 10 kvadrat. 10 kvadrat bo'ladi, ha? Mana atachentolar. Endi mana buni qara. Mana 100 puldan atachentolar. Mana mana pom. Ularni sizlar yangi kelganlar. Bir xil qilib beraman. Bo'ladi menga. 190 mingdan, ha? 230 ming ashyo qoplayapti. 190 mingdan uni qilib beraman. Aksiya qilib beraman, ha? Hozir qilasiz, yo'q-yo'q. Hozir atachentlar, mana rangini qarang. Xitoy. Ha-ha. Ano Italiya texnologiyasimi Xitoyda ishlab chiqarilyapti. Servisda Italiyaning nimadir bor. Xitoylar ham bor, 160 ming. Ha, mana shular. Eng arzon necha puldan hozir sizda? 120 ming. 120 ming. Hozir trendda mana shu atachentolar-a. Shunda 190 mingdan qilib beryapsiz. Ha. Rahmat og'a. Charchamang. Darsh ko'ramiz qani. Yangi do'kon. Xullas aboylar har xilda bor ekan. Assalomu alaykum aka. Aboy narxini tanishsak bo'ladimi? Ha. Eng arzon aboylaringiz necha pul bo'lyapti aka? Tayyor reklama keldi aka. Arzon qilib bersangiz, nomeringizni qo'yib qo'yaman. 80 ming. Bu necha kvadrat bor ichida? 10 kvadrat, aka. 10 kvadrat, 80 ming. Qayerda ishlab chiqarilgan? Xorazm. O'zimizning sabmesni, Xorazm. Mana bu gulli variantlar necha puldan? Matrolar bor. Mhm. Ukrainanik, ular 450 ming. 450 ming so'mdan. Ukraina. Hozirgi kunda ko'pchilik qanaqa variant tanlashyapti? Ha, Xitoylar 200 minglik aka, noyishi. Mana gullilar. 200 ming. Atachentoning yaxshi variantlari necha puldan aka? Yaxshilari 200 mingdan boshlanadi, noyishlar aka. Aka siz endi zo'r realni eng arzon narxlarini ayting aka. Reklama ketyapti aka. 180 mingdan boshlanadi, noyishlar aka. Ha, 180 mingdan boshlanadi. Kitadagilari bor, mana 150 ming holati bo'yishlar. Qaysilar? Mana mana. Mana chiqarganlaringizmi? Kitada keldi. Bu ham Xitoy, ha? 150 ming, ha? Mana do'stlar, mana modellar mana. Mana variantlar nechta bo'ldi mana? Tyomlilar. 240 ming. 240 ming. Qayerdiki? Rossiya. Rossiya. Rossiya qilib o'zi reklama qildi. Toshkent bozorida yuribmiz, zaka aylanib, o'rgizlar patchda jo'natdi. O'rgizlar bir qarab, razvedka qilib kelgan qani aboynaqlar qanday ekan deb. Qayerga? O'rgizlarga jo'natdi-da. Patchchiklar. Bo'lganmi? Shunday.
Şunda ya ki. YouTube kanalda mı? Ha? YouTube kanalda mı? Ha, YouTube kanalda ki. Köpçülük düşünmeyi kol yaptı da. Aka arzon. Mana, abu dokun katta ekan. 80 ming dan ham bor. Mana endi o'zingiz kelib gapirasiz. Endi o'zingiz kelib gapirasiz. Qani keng. Ko'rsating aka mana. Ko'rsating-da, tayyor reklama kelib qoldi aka. Bular qimmatroq bular aka. Zo'rlari bular. Desk xonalarga-da. Aha. 280 ming, 270 beramiz. Aha. Tepadagilari bor, fosforli bular, yonadi. Mana. Svetdan zarar oladi, yarim soatcha yonib turadi. Ha, svetda o'zi fosforda bu? Ha, yulduzlari bor, yonadi bular, fosforli bular. Nech puldan bular? Bular 300280 beradi. Mana bular mana dumajna bo'ladi deydi. Aha. To'yniki bular 80 mingdan aka. 80 mingdan. Kalistosi bu. Ha. 80 mingdan. Ey gap yo'q. Ha. Pastaylari 110 mingdan beramiz aka. Pastaylari 110 mingdan. Skitkalar tushyapti aka. Mana bular hammasi skitkan bular. Skitkalar. Yaxshi. Nomerni ayting aka, nomerni. 93 lik. Aha, 150. 150. 0300. 0300. Samarqanddanmisiz? Buxoro. Buxorodan. Ye gap yo'q. Do'stlar, ko'ringlar, qaysi qayer bu adres? Orientir. Adres. Ha? Стройгород. 5-blok, 2-etaj. 5-blok, 2-etaj. Do'stlar, mana tashqari tomon ko'rsatib o'tay. 5-blok, 2-etaj. Mana O'rikzor, Optim bozor. Xullas, mana lyustralar qatorida. Lyustralning chiqish joyi ekanda, orqa tomonga. Mana do'stlar, kelaverasizlar. Omad charchamang, faqat zo'r narxda bo'lsin, arzon narxda. Ha, chotkini ham beramiz aka. Bo'ldi. Omad, bosing gazni. Rahmat.